Salam hamiga, sizlar bilan yana Sardor Geng. Bugungi videomiz sizlar bilan PUBG Mobile YouTuber versiyasi yangilandi. Ancha bo'ldi, bizi videomiz esa har doimgidek kech chiqyapti. Buni oldindan uzr so'rayman, lekin videomiz anchagina foydali, sifatli va tushunarli qilishga harakat qildim. O'shaning uchun sal pal kech chiqyapti. Bu videoda ko'rsalaring o'zlaring bilasizlar. Xullas, bu videomiz sizlar bilan YouTuber versiyadagi yangi dastijining missiyalarini, shu sezonimizda qo'shiladigan yangi XK kuchini to'liq ko'rinishi, Sher kompaniyoni, yangi qo'shiladigan ultimate ruletka skilllari, yangi kuchaytiradigan qurollarimiz va yangi kesa ruletkalarda qo'shiladigan skilllarni batafsil mana shu videomizda ko'rib qolamiz. Xullas, videomiz ma'lumotlarga boy bo'ladi. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmanglar. Biz esa videomizni boshlaymiz. Ай, вот я Hop, masalan, mana akkauntimizga kirib oldik. Birinchi bo'lib videoni boshlab Bentley'ni open kesib ko'ramiz. Bizda 18700 sepa ko'ramiz. 18700ga bitta yoki ikkita jeton olishga harakat qilamiz. Hop, bo'ralayotgan skillarni o'zi menimcha ko'pchilik kirib ko'rib bo'lgan. Ko'rsatish shart emas. Videosini chiqarmadik, chunki o'zi videosini chiqarganimizda baribir 2 kundan keyin qo'shiladi, shuning uchun chiqmadi. Skillar zo'r. Qo'shilar mumkin. Bentley mashinasi hayotda ham, o'yinda ham juda ham chiroyli. Masalan, ular poyga bopmas. Hali puli ko'p odamlar olib, mazza qilib, ichida aylanib yursa bo'ladi, masalan. Zo'r. Lamborghini boshqadan ko'ra, menimcha Bentley anchagina normalniroq i ko'rinishi baribir chiroyli, qo'shilar mumkin. Bu masalan 60 yusidan boshlaymiz. Qani ko'ramiz, necha yusiga bizga bitta jeton berar ekan. Qaytish qani ketdi mana. Yaxshi bitta yurdi. Ikkinchisi yana 60 yusi. Davay, sirasi borsinda bizga o'sha 5dan 7 ga sakratib borsa zo'r bo'lardi. Skip yoqib qo'yaramiz. Unaqa yurursak baribir vaqti ko'proq ketadi. Yana bitta yurdi. Так, chiqib boshqatdan kirib ko'ramiz. Chunki hozir bu ketishda ketsak, avtomatik yurursa, yusimiz ketaveradi. Davay, PUBG. Boshlamaylik, boshda skip bo'lib ketarsan, tezroq o'tib ketarsan. Lekin uje yusi soni ko'payganda berib tursa yaxshi bo'lardi. Yurinda. Davay, bir o, yaxshi mana. Ikkinchisi yurdi. 4 ga keldik. Davay, 5 ga o'tish kerak. Uje 1000 yusi mana. Bitta aylantirishimiz 1000 yusi. Davay. Так, o yana bitta yurdi. Endi mana shu joyda bizga ikkita yurib bersa zo'r bo'lardi. 2500 yusi ekan. Hozir bizga 6 ga o'tsa, o'zi 5000 yusidan oshib ketadi, shuning uchun. Davay, ikkita yurib berib, PUBG eng arzonga olgan bo'lamiz agar ikkita yurib bersa. Yo, yurmadi. 2 dona. Mana shunisida ikkita yurish kerak. Agar bunda ham fail bo'lsa, o'sha uchinchisida bir garantirovanni bitta yuradi. Ay, qani ketdi, davay. 2. Yo, afsuski yurmadi. Davom etamiz. Bunda ham ikkita berib qolishi mumkin, balki umid qilamiz. Qani yur endi. Hozir bitta yursa o'zi bizda bir donagina shans bo'ladi, xolos, yana bitta yur o'zgani. Davay. Iltimos, ikkita. Eh, mana ko'rishlar mumkin 5800 bir donagina yur o'zish 5800. Mana bizda bittagina imkoniyat bor. O'shani sinab ko'ramiz. Yurib bersa zo'r bo'lardi. Umid qilamiz, PUBG bizga beradi shansni va yuradi. Ana bismillahirrohmanirrohim, ketdi. Davay. Yo'q, afsuski yurmadi. Hozir biz bittagina jetonni olishimiz uchun yana kamida 10000, 11200, 600 tashlashimiz kerak ekan. Bu esa qimmat, hozircha 3 tashlamaymiz, mayli Bentley Open Case shundan iborat. 2600 yusimiz qoldi. 10100 tashlab turib, keyingi Open Case-larimizda olib qo'yamiz. Qolib ketmaydi. No, videoni boshini chiroyliroq boshlamoqchi edim, omadli, afsuski o'xshamadi. Xullas, shunaqa omadsiz Open Case-imiz bo'ldi. O'zi shunaqa yangi superkarlar qo'shilsa, har doim kimdadir omadsiz bo'ladi, yusini yeb tashlaydi. No, bu safar mand ekan. Bir ikkita Open Case-larimizda, lekin ikkita jeton ham berib yuborgan. No, bunisi shunaqa bo'lib qoldi. 18100ga lar bitta ham jeton ola olmadik. Bu degani deyarli 200 dollarga bitta ham jeton olmadik. I aytgancha, agarda siz ham o'yinga la'nat qilib Bentley tushirmoqchi bo'lsangiz, omadingizga ishonmasangiz, biz Bentley superkarlarni shunchaki sotamiz. Ya'ni biz adminlarimiz jetonlar bor, o'sha jetonlar orqali siz akkauntingizga shunchaki Bentley tashab berishadi.
Ve bunun narxi 200 dollar yok. Ündən qimmət emas. Yəni bitta Bentley-də olish üçün kamida 200-dən ko'pdan atqilishingiz kerak. Juda omadsiz kelib qolsa tushib qolishi mumkin 5000 6000 USD-ga, lekin omadsizga ishonmasangiz 140 dollarga adminlarimizdan Bentley superkarni olishingiz mumkin. ID berasiz, Gruziyada 3 kun turadi va sizga Bentley mashinasini jo'natib yuborishadi. Hozircha 140 dollar tez orada narxlar arzonlashishi mumkin. Bu o'sha sprosga bog'liq. I qancha mashina ko'payib ketsa, shuncha narxlar tushadi. I Alki 130-120'lerde maşinelerde satışta başlaşmamız mümkün. Tak işte Telegram'a abone olup gelirler. Sardurgan Yusuf admin'e yazıp. Eğer Bentley gelip ise benim olan Bentley satıp alışları mümkün. Bu mesela biz 3-1 versiyede başlayalım. Yenge destekçilerin misalardı ve yenge engellilerimizde birlikte korup çıkamız. Birinchi bo'lib dastijining misiyalarini qanday qilib bajarishni o'rganib olamiz. Jobber versiyaga qo'shilgandan keyin o'yinga yangi dastijining misiyalari qo'shildi. Hozir yangi akkauntimdan kirib ko'rsataman. Asosiy akkauntimda ba'zilari bajarilib qolgan, shuning uchun ko'rsatganini sal pal noqulay. Birinchi bo'lib ikkita yangi rejimimiz uchun dastijining misiyalari. Ular vaqtinchalik, o'sha yangi rejim tugaguncha bajarib olishingiz kerak. Keyingisi ikkita dastijining misiyasi doimiy qoladi. Ular xohlagan payt bajarishlaring bo'ladi. Va 4ta uy rejimiga mos dastijining misiyasi va 2ta emotsiyalarga mos bo'lgan dastijining misiyalari qo'shilgan. Jami bo'lib 10ta yangi dastijining 3-1 versiyada qo'shildi. Hozir sizlar bilan birgalikda mana shularni qanday qilib bajarib, dastijining ochkosini va mana bunaqa chiroyli avatarka, ramka va titullarni olishda birgalikda o'rganib olamiz. Masalan, birinchi bo'lib eng osonidan boshlaymiz va bu istak ustasi deb nomlangan dastijining missiyasi buni bajarish uchun shunchaki yangi rejimimiz boshlaymiz va yangi eventimizga tushib, o'sha kartamiz o'rtasidagi jinni chaqiradigan joyga borib, 3 marta jinni chaqirishimiz kerak. Ya'ni 3ta match o'ynab turib, mana shu kartamizda o'rta joy bor. Mana shu yerga kelamiz, qulf ochilishini kutamiz va mana shu jinni chaqirish tugmasiga bosamiz. 3ta matchda bemalol mana shu dastijining missiyasini bajara olasizlar va bu avtomatikki bajarilib qoladigan dastijining missiyasi, chunki o'sha bitta sezon 60 kun o'ynaguningizcha menimcha palibomi 3ta matta jinni chaqira olasiz. Qarabsizki, siz mana shu dastijining missiyasi o'zi bajariladi. Mana hozir men bitta chaqirgandim, bir deb yozilib qoldi. Endi esa keyingi dastijining missiyamiz samoviy sayohatchi deb nomlanadi. Bu ham yangi rejimimizga mos, 55 kundan keyin bu ham tugaydi. Va bu ham uncha qiyin emas, buni bajarish oson. Birinchi bo'lib samoviy xazina kemasiga chiqishimiz kerak. Ya'ni o'sha rangli rejimimizda kema bor, osmonda tushiradigan, o'shanga chiqishimiz kerak. Keyingisi xayrli seyfni bir marta ochishimiz kerak. Buni videoning davomida ko'rsataman. Maxsus seyf bor. O'sha seyfni ochamiz. Keyingisi portal tayoqchasi bor. Portalni bilasizlar, teleportatsiya qiladigan narsa. O'shani bir marta ishlatishimiz kerak va raqs granatasini ham bir marta qo'limizga olib turib otsak bo'ldi. Bu dastijining missiyamiz ham bajariladi va 2ta kes va 30ta dastijining ochkosini qo'lga kirita olamiz. Masalan, mana bu joyda mana kema uchib yuradi, mana shu sariq joyga kelib turib, tepaga chiqib, birinchi missiyasini bajara olamiz. Bo'ldi. Endi esa keyingi missiyasi uchun mana bu bombalar turadigan joyda xaritani ustiga bosamiz. Sariq xaritada ko'rishlaringiz mumkin. Mana shuni ochadi va kartamizdan mana shunaqa maxsus dumaloq joychalar paydo bo'ladi. X-li. Mana shu X joylarga borib, biz yashikchalarni ochishimiz kerak. Bu joylarda 5ta yashik bo'ladi. 3tasi yerda turadi va qolganlari yerda chiqib ko'mib qo'yilgan bo'ladi. Hammasini ochishimiz kerak va oxirgisini ochganimizda o'sha yerni kovlab olgandan keyin bizga maxsus kalit beradi. O'sha kalit orqali biz maxsus seyfni ocha olamiz. Mana oxirgisini ochyapmiz. Oxirgisini ochganimizdan keyin ichidan jin chiqdi ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu jinni yashikda bizga hozir mana kalitni beradi. Mana kalitni ham ovollik va bu kalit orqali biz kartamizni mana o'zi sariq bo'lib oltin rangga kirib qolgan bo'ladi. Maxsus seyflar mana shuni oldiga borib turib, shunchaki ochish tugmasini bossak bo'ldi. Biz o'sha xayrli seyfni ochadigan dastijining missiyamiz ham bajariladi. Ну, qiyin joyi yo'q, bitta matchda bemalol mana shu dastijining missiyasini bajarib olsangiz bo'ladi. Atak mana bu xayrli seyfda ichida ikkinchi seyf ham bor, uning uchun o'sha maxsus ikkita dumaloqcha narsani ustiga chiqishimiz kerak va uni ichidan dropdan chiqadigan qurollar, masxaratlar bo'ladi. Buni ham olib qo'yinglar, mabodo rang ko'tarib turgan bo'lsalaring foydasi tegadi va buni ichida o'sha zonani o'rtasiga otib yuboradigan maxsus o'sha portalcha ham bor, shunga chiqib zonani o'rtasiga chiqib ketsalaring bo'ladi. Keyingisi esa o'sha maxsus portalimiz va granatamiz bor. Ular manimcha muammo emas, ular ham avtomatikki bajarilib ketadigan dastijining ishlari. Prosta tak bomba otamiz va o'sha maxsus portal tayoqchasidan o'rta joyga portal otsak bo'ldi. Mana knopkani bosamiz. Portal ochiladi. Bo'ldi, bizda o'sha dastijining missiyamiz bajariladi. Mana ko'rishimiz mumkin, missiyamiz bajarilgan. O'sha 4ta maxsus missiyalarni bajardik va bitta matchda bemalol uni apply oldik. Bu sizlar uchun ham qiyin emas, bemalol bajarib olsalaring bo'ladi. Endi esa qiyinroq va doimiyga PUBG Mobile turadigan dastijining missiyalarini
qanday qilib bajarishni o'rganib olamiz. Masalan, birinchi dasturiy missiyamiz bunaqa tantana kolleksiyasi deb nomlangan dasturiy missiyasi. Buni 2ta maxsus missiyasini bajarish orqali avatarga 4tasini bajaramizki va 6tasini yosh orqali bunaqa Mefitski titul olasizlar. Bu joyda legendarni pushti turibdi, lekin bu titulimiz Mefitski hisoblanadi. PUBG ozgina bug qo'yibdi, lekin bu Mefitski titul. Masalan, hozir biz sizlar bilan birga mana shunaqa kolleksionni predmetni qanday qilib olishdi, qanday qilib yig'ishdi va qanday qilib mana shu sovg'alarni olishdi o'rganib chiqamiz. Bu sovg'alarimiz aslida o'sha PUBG Mobile'da yubileyni sovg'alari mana shu profilimizda buyumlar bo'limiga kirsak mana ishda turibdi. Mani yangi akkauntim bo'lgani uchun bunda umuman unaqa maxsus yubileyni buyumlar, ya'ni haykalchalar ochiq emas. Mana shu haykalchalarda hammasini yig'sangiz, o'shandagina dastchining missiyasini to'liq bajara olasiz. Mana shu joyda bor, yoki mana chap tomonda rejimimiz tepasida samoviy tomosha tepasida ham buyumlar bor. Mana hozir o'zim akkauntimga kirdim, o'zim akkauntimni buyumlarga o'tsam, o'sha hammasi bajarilgan. Chunki men o'sha PUBG Mobile har yilligi bo'lganda o'yinga kirganman, ana akkauntim old account, shuning uchun menda bu narsalar bor va menda bor haykallarni do'stlarimga ulasha olaman. Uni ko'rishlar mumkin, chap tomon pastda hadyani ochish ruxsati bor. O'shani ustiga bosish orqali o'zimda bor haykalchani 3ta do'stimga jo'natib olaman. Mana 2 yillik kiyim bor, uni ustiga bosaman. Mana hozir M27 Fixing Game'ga jo'nataman. Fixing Game'da telefonida esa unaqa SMS keladi, Sardurgan sizga haykalchi jo'natdi deb. Fixing Game o'yinga kiratdi. Mana shunda mana haykalchani prostak открыт qilib o'ziga ochib olish mumkin. Va bu haykalchani ochish uchun unga 100ta tangacha kerak bo'ladi. 100ta tangachani yig'ib, akkauntida mana shu haykallarni chiqara oladi. Va hamma haykalni yig'ib, sizlar ham o'sha dastur missiyasini to'liq bajara olasizlar. Agarda sizlarda menga o'xshagan old do'stlaring bo'lmasa, mana bu yerda tadbir do'koni bor. Tadbir do'konida 1200 ochko evaziga maxsus haykalchilarni ham sotib olsalaring bo'ladi, ya'ni obmen qilsalaring bo'ladi. Hech qanaqa xavotirga o'rin yo'q. Mana shu osmon monetasini mana bu yerdagi offline qutidan olsalaring bo'ladi. Yo'qida sabichlardan olsalaring bo'ladi. Offline quti uchun 400 BP evaziga 2 tanagina qut sotib olinglar mana shu joyda va demontaj tugmasiga bosib qo'ysalaring, quti 20 soatda ochiladi. 20 soatdan keyin buni ochsalaring, o'sha qutini ichidan sizlarga normalni ochko beradi. Mana 20 soatdan keyin kirdim va buni ochgandim. İçidan mana 20ta maxsus ochko va unaqa gulbarg yomg'irini berdi. Nu ochkoda shu tarzda yig'silarini biladi. Har doim kirasizlar 400 BP ga shunchaki sotib olasizlar va offline qutiga kirib demontaj tugmasiga bosib qo'ysalaring bo'ldi. Keyingi ochko yig'adigan joyimiz sabitiya bo'limi, ya'ni tadbirlar bo'limi bor. Mana shu yerda missiyalar har hafta yangilanib turadi. Mana shu yerda missiyalarni bajarasizlar va ochkolarni qo'lga kiritib o'sha maxsus haykalchilarni olib, dastjining missiyasini bajarishingiz mumkin bo'ladi. Ну, bir tomondan uncha qiyin emas, lekin bir tomondan o'sha sabrli odamlar qo'lga kirita oladi xolos. Keyingisi mana unaqa maxsus birli tanga bor. Bu birli tanga biz o'sha haykalchani tiriltirish uchun kerak bo'ladi. To'g'risi, haykalchamiz ochilmaydi to'liq. Fixing Game'da ko'rdilaring 100 tangacha ochiladi. Mandagi 6 yillik tangacha ham mana eski videomda mana 50ta tanga evaziga ochilar ekan. Bu ham sizlarda 50taga ochiladi. Shuning uchun mana shu bir raqamli tangadan 50 yig'ishimiz kerak. Unisi uncha qiyin emas. Missiyalarni bajaramiz va ochkolarni yig'ib bo'lib, mana shuni 50ta qilib, 650da haykalini hamma ocha oladi. Siz ham, men ham, chunki hozir PUBG Mobile 6 yillik ketyapti, shuning uchun skidka sifatida buni 50ta tangaga ochadigan qilib qo'ygan ekan. Mana men 6 yillik tangasini ochgandim, hamma haykallarim paydo bo'ldi va dastjiniga kirsam, o'zi mana o'sha tantana kolleksiyasi deb nomlangan dastjini missiyam bajarildi. Va mana hozir titulni qo'lga kiritaman. Titul bitta legendarni va hozir olsam Mefitski holatga aylanishini ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Mana men bu YouTube'da olinib chiqyapti va titulimiz Mefitski buni. 6 avlod deb nomlangan titul ko'rinishi udar mana ko'rishlaring mumkin va bu doimiyga turadi. Akkauntingizda hech qanaqa vremenni emas. Mefitski juda ham chotki bo'lgan titul. Akkauntimni qo'yib qo'yaman. Ko'rinishiga gap yo'q. Ну, bir tomondan bilmadim, PUBG'da bugmi bu? O'zini sifatida legendarni chap tomonda turibdi, lekin tepada Mefit turibdi. Tez orada to'g'rilashsa kerak, menimcha bu Mefitski chiroyli titul bo'lib qoladi. Nima deysizlar? Olishga arzidimi, shuncha mehnatga arzidimi, yo'qmi, bilmadim, lekin buni hamma o'yinchi ola oladi va mabodo haykalga yig'ishga qiynalsalar, Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimizga kommentariy yozsa, bir-birlariga mana shu tarzda hadya qilib yordam berishlari mumkin. Ну, kimda qaysidir yo'q bo'lsa, bir-biriga obmen qilib yordam bera olishadi. Ну, shu tarzda 6 avlod deb nomlangan Mefitski titulli ramkani va avatarkani qo'lga kirita olamiz. Endi esa keyingi missiyamiz aviator deb nomlangan dastjining missiyasi. Buni qo'lga kiritish uchun Erangel va Miramar kartasida maxsus o'sha glider transporti bor. O'shanda 6 marta ko'prikda tayidan o'tishimiz kerak va 3 marta teskari holatda minishimiz kerak.
bu juda ham oson bo'lgan tasvir missiyasi, unchalik qiyin emas. Va bu doimiy gap PUBG Mobile'da qoladi. Mana glider'ni topamiz Erangel'dan va minishni boshlaymiz. Aytgancha, uchib bir versiyadan boshlab glider'ni fizikasi salpal o'zgargan. Mana salpal qiyin bo'lib qolgan, lekin anuncha yomon emas. Mana ko'rishdan mumkin. Emulyatorda ham salpal qiyin. Hozir mana mostni oldiga borib, mostdan qana qilib uchib o'tishni ko'rsataman. Ну, ko'rsatish ham shart emas, lekin bilmaganlar uchun lifehack bo'ladi. Shunchaki gazni bosamiz va chap tomondagi o'sha rulni boshqarsak bo'ldi. Ma'lum bir tezlikka chiqamiz va faqatgina o'sha qo'limiz bilan chap tomonda boshqarsak bo'ldi. Unaqangi qiyin joyi yo'q. Mana hozir sekin-sekin mostaga kelyapmiz va ehtiyot bo'linglar. Mostayda supuvga tushib, suvda cho'kib ketmanglar. Bunaqa xavfi ham bor. Chunki suv o'ta yaqin bo'ladi. 5-6 marta mingandan keyin baribir menimcha sizlarga o'zi professional bo'lib ketadi. Mana hozir men birinchi urinishim bu. Birinchi urinishim video qo'yganman va keldim mana suvga tushib ketishimga albal qoldi, lekin ulgurib chiqib oldim. Shu tarzda mostaydan ucha olasizlar va teskari uchish uchun esa shunchaki gazni bosib turib, o'sha chap tomondagi joystikimizni tepaga qisak bo'ldi. Bemalol teskari mashin ucha olamiz. Buni umuman qiyin joyi yo'q. Mana boshda ham aylantirib olar ekan, ajoyib bo'lar ekan teskari mashin uchsa. Ну, menimcha umuman qiyin joyi yo'q. O'ylaymanki, sizlar buni bemalol bajara olasizlar. Men bittadan bajarib ko'rsatyapman sizlarga namuna bo'lishi uchun. Lekin gliderda minishda ehtiyot bo'linglar. Dushmanlar shaqqalatib otib tashlashi mumkin. Tez sportli diyon va yerga tushsa qo'zg'alishi qiyin bo'lgan maxsus transport. Xullas, mana men hozir bittadan bajarganim uchun decisionga bittadan yozildi. Shu tarzda sizlar ham bajarib, bemalol 6 marta qilib, 3 marta qilib decision missiyasini bajarib, ochkolardan olishlari mumkin. Men buni keyinchalik to'liq bajarib qo'yaman. Endi esa sizlar bilan keyingi dastchini missiyamiz. Uy rejimi dastchini missiyalarga o'tamiz. Birinchi missiyamiz hosil eksperti deb nomlanadi va bunda biz do'stlarimizning uyidagi maxsus daraxtidan hosil yig'ishimiz kerak. 5 marta, 50 marta va 100 marta hosil yig'sak, biz mana shu uchta dastchini missiyamiz bajariladi. Buning uchun esa bizga maxsus uyi 5 leveldan oshiq bo'lgan do'st kerak bo'ladi. Mana hozir mana bu rus tanishimi uyi 7 level ekan. Va mana shu uyga kirishimiz bilan chap tomonda daraxt bo'ladi. Mana shu daraxt oldiga borib, ozgina qarab tursak, maxsus tugmacha chiqadi. O'sha tugmachaga bosh orqali biz undan o'sha meva hosil ola olamiz. Afsuski, bu vremenniy, hammada ham o'zining vaqti bo'lmaydi. Mana 36 minutdan keyin ochilar ekan. Bunaqa daraxtlar bo'lsa, boshqa druzlardan qidirganlaring yaxshi. Shu tarzda 100 ta druzlaring bo'lsa, 100 alasiga kirib daraxtlarni qarab chiqsalaring, qaysidir ochiq bo'lsa, o'shandan qira olasizlar. Masalan, fixing game da 3 level ekan, unda daraxt yo'q. Ada YouTube'da 7 ekan, mana hozir adaga kirib qarab ko'ramiz daraxtdan hosil olsak bo'ladimi yo'qmi, birlikda qarab ko'ramiz. Hozir mana uyga kirib oldik, chap tomonda mana daraxt turibdi. Oldiga borib qaraymiz, bu mana kakras tangalarni olish tugmasi chiqdi. O'shani ustiga bossak, o'sha biz daraxtdan hosil olgan bo'lamiz. Mana ustiga bir marta bosamiz, bo'ldi. Bizga dastxonamizga o'sha bir ochko yozildi. Shu tarzda 100 marta mana shunaqa hosil olsak, bizni o'sha hosil eksperti deb nomlangan dastchini missiyamiz bajariladi. Va mana bu yerda общий чат bor, mana shu yerdagi boshqalarni ham uyga kiringlar, ularga druzya tashab, druzyasiga qo'shilib, ularni ham hosilni olishga harakat qilib ko'ringlar. Mana druzyangizda bo'lmasa hosil chiqmaydi, ya'ni knopka chiqmaydi, faqatgina druzyaga qo'shganingizdan keyin chiqadi buni. Uyli egasini oldiga boramiz, druzya tashaymiz va o'ziga aytamiz, druzya olib qo'y, hosilingni olmoqchiman desalaring, oladi mana, mana oldi. Hozir daraxtini oldiga borib hosilni ko'ramiz. Ну, временный bo'lmasa bo'ldi. Mana kakras bunikini hozir olib ketishibdi. 1 soat 15 minutdan keyin hosili ochilar ekan. Xullas, bu dastchi missiyamiz qiyin emas, lekin sabrlilar uchun adashib ketibman. 4 leveldan uyi baland bo'lsa, o'sha odamni uyida daraxt biladi. O'shalarni uyga kirasizlar va mana hosil ekspertiga qarasizlar, bitta ochko yozilgan. Shu tarzda 100 marta uydan hosil olsak, o'sha hamma missiyamizni bajariladi. Bu faqat o'sha sabrlilarimiz uchun xolos. Endi esa keyingi dastchini missiyamiz uyum deb nomlangan dastchini missiyasi. Buni bajarish uchun uy rejimidagi o'zimizning uyimizni levelini, ya'ni darajasini ko'tarishimiz kerak. 10-chi, 15-chi, 20-chi, 30-chi va 40-chi levelga chiqarsak, mana shu yerdagi hamma savollarni qo'lga kirita olamiz. Lekin uyda levelni oshirish bu ham sabrlilar uchun. Mana bu yerda uy rejimiga kiramiz, galochkani yoqamiz va roziman kirilsinga bossak, uyga kiradi. Uyda levelni oshirish unaqa oson emas, anchagina qiyin. Uni levelni ko'tarish uchun sizga maxsus monetalar, tangalar kerak bo'ladi. Tangalar olish uchun klassik o'ynashingiz kerak, sabichilarda bajarishingiz kerak. Xullas, bosh og'rig'i ko'proq uni faqat o'sha qiziqadigan o'yinchilar qila oladi, menimcha. Chunki
anchagina o'sha bosh og'rig'i bor mana. Uyga kirganimizdan keyin o'zi boshda bizga tavjirmaydi, o'zi ham o'rgatadi mana zinapoya quring, boshqa narsa qiling. Uyda levelni chap tomondagi raqamni ustiga bosib mana boshqaruvga o'tib oshira olamiz buni. O'zi men uyimni 2-chi level qildim qurib va endi uyga maxsus mebellarni boshqa narsalarni qurib, kattaroq qilib, chiroyliroq qilib 3-chi levelga ham ko'tara olaman. Uni 3 qo'yaldim. Eng sekin-sekin 4 ga chiqarib shu tarzda 40-chi levelgacha ko'tarsalaring o'sha dastigina missiyalaring bajariladi. Xullas bu o'sha arxitektor Minecraftga qiziqadigan akalarimiz uchun xolos. Boshqalar bajarmoqchi bo'lsa sal-pal boshqaroqroq bo'lgan dastigina missiyasi. Endi esa keyingi dastigina missiyamiz o'tamiz. Keyingi dastigina missiyamiz mashhur manzil deb nomlangan dastigina missiyasi. Buni bajarish uchun boshqalar bizi uyimizga tashrif buyurish kerak. Ya'ni do'stlarimiz yoki begonalar prostak bizi uyimizga kirish kerak. Общий чатдан chaqirasizlar, uyimga kirib ketinglar deylar, dastigina missiyani bajarayapman. Men sizlarga, sizlar menga kirganlaringizlar yoki biz Telegram kanalimizga kirib, kommentariyada odamlar chaqirishlari mumkin. Bir-birlaringizga yordam bersalaringiz bo'ladi. Shu tarzda 10 marta, 100 marta va 200 marta uyga kirib, dastigina missiyasini bajara olasizlar. Uncha mana profiliga bosasizlar va ketdik demas bosasizlaring uyga kiradi. Mana asosiy akkauntimda o'zi hech kimni chaqirmasam ham 80 ta odam prosta kirib chiqib ketibdi mana 80 ta hisoblangan. Shu tarzda men manimcha avtomatik bajarib qo'yaman. Sizlar esa o'sha do'stlaringizni chaqirib yoki office chatdan yoki Telegram guruhimizdan odamlarni qidirib topishingiz mumkin bo'ladi. 200 ta odam prosta yuziga tashrif buyursa bo'ldi. Endi esa keyingi dastigina missiyamiz uyimizga maxsus xabar xat olishimiz kerak. Bu dastigina missiyasini bajarish uchun uyimizda leveli kamida 5-chi level bo'lishi kerak. Ya'ni 5-chi levelgacha ko'targaningizdan keyin sizda xat qoldirish funksiyasi ochiladi. O'shanda o'sha uyingizga 100 ta xat qabul qilishingiz kerak. Mana boshqaruvga o'tamiz va 5-chi levelga qarasak, mana ruxsatlar bo'limida xabarlar paneli ochiladi. Buni faqatgina o'sha uyimizda levelini 5 qilish orqali qo'lga kirita olamiz. Boshqacha iloji yo'q. 4-chi levelda mana draft turadi xolos. O'sha ruxsatlar bo'limida ko'rsatib qo'ygan. O'sha uylaringa chaqiradigan odamlarga xat ham yozib chiqib ketinglar, 2 barobar dastigina missiyalaring bajariladi. Masalan, mana hozir men o'sha Rusta uyga kiryapman va Rusta uyga kirsam, mana bu yerda mana xabarlar paneli bor. Mana wow deb prosta komment yozib qo'ydim unga yordam bo'lish uchun. Shu tarzda sizlar ham boshqalarga yordam berishlaring mumkin. Endi esa keyingi dastigina missiyamiz mohir raqqos deb nomlangan dastigina missiyasi. Buni bajarish uchun bizning akkauntimizda mifitski emotsiyalar soni ko'p bo'lishi kerak. Ya'ni mana 200 ta mifitski emotsiyamiz bo'lsa, mana bu yerdagi titulni qo'lga kirita olamiz. Juda ham epitski xunuk titul to'g'risi menga uncha yoqmadi. Menimcha 6 yillik titul undan chiroyliroq, lekin 100 ta mifitski emotsiyamiz bo'lsa beradigan ramka udar ekan. Mifitski emotsiyalar bu mana emotsiyalar bo'limidagi orqa foni qizil bo'lgan emotsiyalar. Mabodo tushunmaydiganlar bo'lsa, mana shunaqa qizil emotsiyalaring bo'lsa, mana shu dastiginada sizlarga o'sha ochko qo'shiladi mana. 5 ta, 10 ta, 50 ta va 100 ta bo'lsa, mana bitta mana chiroyli ramka, 200 ta bo'lsa mana shu afsonaga aylanish deb nomlangan titulni qo'lga kirita olasizlar. Bu asosan o'sha donatorlarimiz uchun xolos. Endi esa keyingi dastigina missiyamiz jang san'ati ustasi deb nomlangan missiyamiz. Buni bajarish uchun esa o'sha emotsiyalarimiz faqatgina mifit emas, epik va legendarni bo'lishi, ya'ni orqa foni tushdi yoki binafsha rang bo'lishi kerak. O'sha emotsiyalarimiz soni 100 ta va 200 ta bo'lsa, maxsus o'sha 2 ta keys va mana bunaqa chiroyli avatarkani akkauntimizga qo'lga kirita olamiz. Legendarni emotsiyalarimiz orqasi tushdi. Epiklar esa orqasi binafsha rang bo'lgan emotsiyalarni ko'rish mumkin. Nu xullas mana shu emotsiyalarni ko'paytirishlaring kerak endi. Ko'paytirsalaring o'sha dastigina missiyalaring bajarilaveradi. Xullas shu bilan yangi 10 ta dastigina missiyasini qanday qilib bajarish dastlab bilan o'rganib oldik. O'ylaymanki, normalni tushuntirdim. O'sha pavjamal o'zbek tilida bo'ladi. Video qilishda ham katta ahamiyat yo'q, lekin baribir qanday qilib bajarishni ko'rsatgan anchagina qulayroq, sen o'qib o'zi tushunguncha. Nu, xullas shu. Endi esa sizlar bilan pavjamalga tez orada qo'shiladigan yangi X kostyum, Share kompaniyasi yangi ruletkalarda qo'shiladigan skillarni batafsil ko'rib chiqamiz. Xo'p, bo'lmasam birinchi yangiligimiz X kostyum yangiliklari. X kostyumimiz tez orada pavjamalga qo'shiladi va bu X kostyumimiz nomi Ignis bo'lar ekan va ko'rinishi shu tarzda sherga o'xshash va sariq sochli o'g'ilbola personaj bo'lar ekan. Bu yomon emas, olovli chiroyli sherli X kostyum va o'zi 3-chi levelda ikki xil ko'rinishga ega bo'lar ekan. Bunaqa oddiy ko'rinishi va bir qo'li olovli va shunaqa sher kallasi chiqib turadigan ko'rinish bo'lar ekan. Va 4-chi levelda unaqa sherli juda ham chiroyli kilchatni qo'lga kiritamiz. Yo'q emas. Mana kilchatni udar to'g'risi olovlar bilan chiqib turadi.
va o'zingiz kelchatlik qurilish bo'lsa, undan ham chiroyliroq ko'rinadi. Keyingisi esa 5-leveli. 5-leveli emoslari hozircha yo'q. Hali PUBG-mali hisob bitirmagan, shuni ko'rsata olmaymiz. Final ko'rdilaring. Mana bu esa 7-levellarga o'sha glider maxsus effekti. Glider'da o'rniga unaqa otda tushar ekan, Poseidon akulada tushsa bu unaqa oppoq otda qanotli chiroyli otda tushar ekan, xuddi o'sha ritsarga o'xshab va X kostyum ruletkasi 5-aprel kuni o'yinga qo'shiladi. O'shangacha UFC'da tayyorlab, Donatda tayyorlab qo'ysalar bo'ladi. O'shanda X kostyum ruletkasi qo'shiladi va uni shu kostyumni tushirib, full qilib, uni otladi, minib mazza qilib yursiz bo'ladi. Nu, sal-pal oshirib yuborganga o'xshayapti menga-yu, lekin baribir bitta joyda to'xtab qolgani yo'q. Yangilar qo'shyapti, yomon emas. Har xilda otam chiroyli. Kengisa shlemimiz, o'sha ruletkada qo'shiladigan shlemimiz, 1-2 level ham chiroyli, mana ko'rishlaring mumkin. Udar Inferno chali zo'r bo'lmasa ham, ata ko'rinishi chiroyli, o'sha sherga o'xshash chiroyli qilib yasashibdi. Kengisa rugzagimiz, rugzagimiz ham udar, o'sha otga mos ravishda oq qilib yasalgan, oq kostyumlarimiz udar tushadi mana. Chotga qilib yasashgan, ayniqsa 3-chi levelda qanotlari chiqib turadi. Sal-pal xalaqit bersam, ata ko'rinishi udar, o'sha Rimda ritsarlarga o'xshab ketgan. Keyingilari emotslari, afsuski bu emotslar hali to'liq yasab bitirilmagan. Tez orada emotslari va kostyumi to'liq ko'rinish chiqsa, u haqida ham batafsil video qilamiz. Mana bu o'sha gliderni 1-levelli ko'rinishi, oddiy ko'rinishi. Prosta oddiy odam tushursa mana shunaqa glider bo'ladi va X kostyumni 7-levelga chiqarganimizdan keyin o'sha maxsus otga aylanib qoladi va o'sha oq otda gliderga o'xshab pastga tushadi. Lekin otni yorib qo'yishibdi. Bilmadim, sizning fikringiz qanaqa? Ot kerakmi yoki oshirib yuborganmi? Bu narsani faqatgina o'sha puli vashchi ko'p donatlar oladi xolos, chunki 7-levelga chiqarish uncha munchasiga emas. Nu baribir u chiroyli deb o'ylayman, menga yoqdi. O'zim ham ko'p narsalarda yomon demayman, chunki PUBG'mal harakat qilyapti, qo'shyapti. Juda mosir bo'lsa mosir deysa, lekin otni chiroyli qo'shibdi. Kengisi o'sha X kostyum ruletkamizda AMR quroliga mana shunaqa kuchaytiriladigan skin qo'shiladi. Bu skinimiz ham sher hayvoniga bag'ishlangan bo'ladi. Mana hamma yo'q sher uni qo'shishim mumkin. Qarshi yashigi ham, kilchati ham o'zi ham sherga o'xshash ko'rinishda bo'ladi. Va buni maxsus effekti ham bor. Endi dushmanga chiqsa sherga o'xshash bunaqa effekt chiqadi, lekin menimcha sniper qurolga effekti umuman kerak yo'q. Keyingisi ruletkamizda qo'shiladigan Mifitski emotsiyalarimiz. Emotsiya deyman. Kostyumlarimiz, uzr, adashib ketdim. Mana shunaqa juda ham chiroyli mushukchaga o'xshash, mushukchali kostyum qo'shlar ekan. Bu ham o'sha ritsar sifat yasalgan, ko'rinishi chiroyli, ixcham personajga o'xshab turadi va Mifik kolleksiyamizga qo'shiladi. 5-aprel kuni qo'shilsa, albatta open case qilib tushirishga harakat qilamiz. Kostyumni ham, Mifiklarni ham, bunisi o'g'il ballar sifat, mana ritsarli kostyum. O'sha sher bo'lgan uchun mana og'zida atirgul va bunaqa chiroyli atirgulli emotsiyaga ega ekan. Nu qiz balaga ham, o'g'il balaga ham yarashadigan kostyum bo'lsa kerak. Soch sal-pal o'g'il balaga xunuk tursa kerak, mana ko'rishlar mumkin. Sal-pal xunuk, ayniqsa vektorga vashcha xunuk tursa kerak. Lekin personajga yopishib turar ekan, unda kiyib o'ynasa bo'ladigan chiroyli emotsiyali kostyum. Nu sizning fikringiz qanaqa? Va X kostyumimiz ruletkasida sher kompanyoni ham birgalikda qo'shiladi. Ya'ni 5-aprel kuni birgalikda qo'shilganda sher kompanyoni ham akkauntingizga tushirib olishingiz mumkin bo'ladi. Sher ham yomon emas, mana ko'rishlar mumkin. Bahaybat o'ylashlar mumkin, juda ham kichina mitti bo'lsa qizig'i yo'q deb o'ylashingiz mumkin, lekin sher kompanyonini katta va kichik qiladigan funksiyasi bo'lar ekan. Ya'ni menimcha matchda kichina bo'ladi va do'stlar bilan lobbida emotsiya qilib turgan paytingizda sheringiz katta bo'lib, unaqa oldingizda turadi. Video davomida uni ham batafsil ko'rib o'tamiz. Mana sherda skinsiz ko'rinishi haqiqiy o'sha real hayotdagi sherga aylanadi. Kengisi maxsus skini bor ko'rinishi, o'sha unisi qanaqadir sirkdagi o'sha masxaravoz sherga o'xshaydi. Tatuirovkalari ham bor, ko'rinishi menga uncha yoqmadi. Xo'rsa, o'sha masxaravoz sher sirkda o'yin o'ynatmagani yaxshi. Nu shunaqa skin ham bo'lar ekan. Buni menimcha qanchadir levelga chiqarib qo'lga kiritamiz. Kengisi esa oq sher, mana oqni qaranglar. Sherni ko'rinishini qaranglar. Juda ham uddar, o'sha ritsarlarga mos ravishda yasalgan, hamma yo'q chotki va ko'rinishi ham zo'r bo'lgan oq sher va kengisi yana Mifitski bo'lgan unaqa olovli sher. Bu ham ruletkada qo'shiladi. Menimcha o'sha X kostyumimizga mos ravishda juda ham bomba oyoqlardan o'sha olovlar chiqib turadi. Lavali sher desam bo'ladi. Reallikka, reallikdan uzoq to'g'risi, lekin baribir ko'rinishi menimcha o'sha dushmanlarni ham wow deyizradigan sher. Lekin oqi baribir anchagina zo'r. Lekin oq sherni olish uchun siz yangi uy rejimini, levelini adashmasam 30 yoki undan baland qilishingiz kerak. Videoda ko'rsatib qo'yaman montajda.
o'shanda oqshirda qo'lga kiritib olasiz. Mana bu esa o'sha maxsus kompaniyonlar bo'limidagi sherdi ko'rinishi. Mana personajni oldida mana shunaqa kichkina bo'lib turadi. Va buni siz katta ham qila olasiz. Mana katta qilish tugmasiga bosib katta qilsiz bo'ladi. Bu qanaqa paytda katta kichik bo'ladi? Undan xabarimiz hozircha yo'q. Qo'shilganda bilib olamiz, lekin katta qilish funksiyasi bo'lgani uchun share uchun respekt, razrabotchilar yaxshi o'ylashibdi, chunki sherni kichkina qilib qo'ysangiz g'alati ko'rinadi. Bahaybat hayvon kichkina bo'lib qolsa xunuk. Masalan, o'sha Bora kompaniyani ham shunaqa ko'rinishga ega. Sherimizda 3 xil maxsus emotsiyasi bo'lar ekan, o'kiradigan, yerda yotadigan va o'sha maxsus tirnog'i bilan tirnaydigan emotsiyasi bo'lar ekan. Keyingi esa o'sha sherimizning kostyumlari, buni olish uchun mana uy rejimini 30 level qilishimiz kerak ekan. O'ng tomon pastga yozib qo'ygan. 30 level qilsangiz mana shu oq sher skillini qo'lga kirita olasiz va oq sherda eksklyuziv emotsiyasi bor mana. Rusta turib achchig'i chiqib turib, mana u kiradi, u kirganda mana qanaqadir ovoz chiqadi, xuddi Godzillaga o'xshab. Mana bu skinimizda esa u kirganda hech qanday effekt chiqmaydi, menimcha ovoz chiqadi xolos. Oq sherga o'xshab qanaqadir changli effekt chiqmas ekan. Keyingisi Amer quroli, mana Amer qurolini ko'rinish 1-leveldagi ko'rinish shu tarzda bo'ladi. 3-levelda o'zi sal bir qizarib buna oltin tusga kiradi va full levelda mana ichlari olov lava bo'lib sherli Amerga aylanib qoladi. Hozircha uni to'liq ko'rinishi o'yinda mavjud emas. Mana bu 2-leveldagi tusunida ham o'sha sherni ko'rishlar mumkin. Udar. Vau. Bombasi ham zo'r, mana bombasi ham noodatiy. Ujur bombali narsalar ham obshayib ketyapti, hamma yoq bomba ketyapti, lekin ko'rinishi chiroyli. Haqiqiy portlashga o'xshaydi. Kengis kilchati, mana kilchatni ham sherni ko'rishlar mumkin. Yomon emas, o'sha tutun bilan keladi, sherli tutun bilan keladi va effekti ham o'sha kichkinagina sherni kallachasini chiqarib qo'yadi. Va yashigi lekin kichkinagina yashikkacha ko'tarish menimcha arzimasi kerak. Yashik bor yo'qligi bilinmas ekan. Endi esa keyin yangiligimiz yangi ultimate ruletkamiz. 23 mart kuni qo'shiladigan maxsus ultimate ruletkamiz mana shunaqa sariq sochli eramizdan avvalgi tosh odamlarga o'xshash skinni bizga qo'shar ekan. Mana shunaqa maxsus introsi bo'lar ekan va qiz balada ham o'g'il balada ham qanaqadir yarim yalang'och ko'rinishda bo'lar ekan, buni ko'rishlar mumkin. O'sha tanasining ma'lum bir qismi qanaqadir toshli, sariq olovli narsaga ega bo'lar ekan. Noodatiy, ko'rinishi chiroyli bo'lgan kostyum. O'g'il balada sal pal xunuk ko'rishlar mumkin, sochi xunuk qilib, lekin qiz balada mana anchagina chiroyli, sochlari yarashgan va ko'zi ham qanaqadir sariq bo'lar ekan. Bu ruletkamiz o'sha o'yinga 23 mart kuni qo'shiladi. Qo'shilsa albatta o'qingiz qilib o'sha ultimate kostyumni tushirishga harakat qilamiz va kostyumdan ham qiziqroq narsa bor bu ruletkamizda. Undagi maxsus glider bor. Hozir videoni davomida ko'rasizlar. Glidermisan? Glider, ya'ni o'sha parashutdan birga tushadigan emotsiyamiz. Mana bu kostyumning yaqinroq ko'rinishi, yaqinroqdan ham chiroyli ultimatega arzigulik va mana bu komandaga qo'shilish emotsiyasi. Mana shu kostyumni kiyib birorta komandaga qo'shilsangiz, mana shunaqa toshlarni ustidan pastga tushib qo'shilasiz. Zo'r. Albatta olish kerak. Qo'shilsa, opingiz qilib tushirishga harakat qilaman. Bu omadga qaraymiz. Xuddi Bentley'ga o'xshab omadimiz kelmasa, mayli deb qop ketishi ham mumkin. Keyingisi esa Mefitski emotsiyasi. Mefitski emotsiyasi ham yomon emas, juda ham bahaybat. Buna qanaqadir oltin uy tushadi va qo'li bilan o'sha uy darqasida daraxt ekib, o'shani qo'li bilan yo'q qilib yuboradi. Bilmadim, yomon emas, chiroyli emotsiya va mana bu glider'ni ko'rishlar mumkin. Glider o'sha uchar gilam glideri, orqasidan qora tutunlari chiqib turadi. Qanaqadir yovuz glider o'xshaydi, lekin dushmanlaringiz ko'rib tursa ham o'zingiz ham mazza qilib tushadigan glider ekan, chunki hali o'yinda bunaqa uchar gilamli glider qo'shilmagandi. Mana nihoyat mana olishga arzigulik, tushishga arzigulik glider qo'shyapti. Albatta qo'shilsa men achkoga bo'lsa ham buni sotib olaman. Opingisini ko'ringlar va buni ruzagi ham bomba mana. Ruzagi ko'rishlar mumkin. 1-level juda ham ixcham. 2-level ham anchagina zo'r. Ko'rishlar mumkin. Personajga yopishib turadi va 3-level ham bomba va bu ruzagimiz alohida zo'r tomoni daraxtli ruzag. Hattoki mana bu yelkasidagi joylari ham daraxtdan yasalgan. Shuning uchun menimcha anchagina redki ruzag bo'lib qolsa kerak deb o'ylayman. Ruzagni bomba qilib yasashibdi, ruzag menga yoqdi. Siz ham o'zingizni fikringizni kommentariyada qoldiring. Va bu ruletkamizda qurollardan Famas quroliga kuchaytiriladigan skin qo'shilar ekan, to'g'risi. Bekor Famasga qo'shyapti, turizmni oldi yoki normalni ochishga arzigulik qurol bo'lganda, uni ham olib qo'ysa bo'lardi, to'g'risi. Famasni men ochkoga olmasdim, to'g'risi. Chunki Famasda men o'ynamayman. Famas yoki turizmni oldini oyoqdagi qo'yib qo'yganda, albatta turizmni oldini tanlardim.
No, bunu yam efektleri, kilçetleri ve kurunuşları en çirgin etrolli. No, mesela famas kurallar hakkında yapılaşı tutamaz. Famas da birinci levelli kurunuşu, onu şu tarzı buladı, yam yeşil. Yani bu üçüncü levelli kurunuşu, o otları olsadı ve bunu bu full kurunuş diye kurunuşu, ama yoga darar bu kitadı. Hoca dedi kurunuşu ise hazırcı yok. Maksus efekt, yam buna altıncı ali efekt buladı. Çünkü zor mu? Tutun yam, ad değil bana. O dedi cigarendeki altın üstteki maksut tutun çıkadı. Kilçat yam, çırılı kilçat bomba da orası bana darak sıfat. Çok yıkılı yasalgen, lakin şimdi oyun aşkı arzı böyle kurallı mesele oynayamayın. Lakin bunu yam uzunu maksus fanatları var, famasite oyunu gollar var. Çünkü ya bunu lakin bunu yam küçük türüp koyuyen avtomatik rejimi var. Düşman diyem şakkalat atıp taşıydı. Lakin bu turizm altı yoşap zajim kılıç manımca famasite kıyın ro. Bu ise yaşlıgı aynıksa glorious moment ancakına zor maksus darak payda olup daraktan maşırdı. Küçük yaşıkça payda buladı. Onun üstüne razrobot ile güzel kılıp yasap koşuptu. Plus famas skin'i şundan ibarat. Endi esa biz sizlar bilan ikkinchi ultimate roletkamizda qo'shiladigan skin haqida gaplashamiz. İkinci ultimate roletkamizda qizlar bo'lib bunaqa kristalli skin qo'shlar ekan, uni hamma yo'q. Kristal kostyumda o'zi ham kristal yaltir yultirlari bor. Va bu roletkamizda M762 beril quroliga kuchaytiriladigan skin qo'shiladi mana. Elfika ekan, bu elf ekan bu qizimiz. Chiroyli qiz ekan va bunaqa M762 kristalli chotki skin qo'shlar ekan. Ushlayam ekan, chekkalari oltin va ko'rinishi udar, yomon emas. Uni baba qizlar bo'lib deb o'ylayman. Undan ko'ra Mythic Forge'dagi M762 yaxshiroq deb o'ylayman. Kostyumni to'liq ko'rinishi hozircha yo'q, kiyib ko'rsata olmaymiz. Mana bu esa glideri. Glideri ham defaultroq. Qo'limiz bilan pastga tushadigan yaltira glider ekan. Menimcha uchar bilan bundan million marta yaxshiroq. Keyingisi esa emotsiyamiz. Emotsiyamiz hozircha esa bitirilmagan, uni ham ko'ra olmaymiz. Keyingisi rugzakimiz. Rugzakimiz mana shunaqa kristalli. Nu bu ham anchagina ixcham, chiroyli rugzak ekan. Lekin menimcha ana bu o'tli rugzakimiz anchagina zo'r. Bu roletkamiz esa 24 aprel kuni o'yinga qo'shiladi o'shanda. Mabodo skilllar sizga yoqqan bo'lsa, akkauntingizga tushirib olishingiz mumkin. Ammo yo'g'i kristalli bo'ladi. Onlarga elfchali va avatarkalari rangkalari ham bo'ladi va M762 ni mana ko'rinishi mana kilchati, kilchati ham kristalli, chotki kilchatli, lekin skinda o'zi baribir o'sha salpal kristal qizlar sifatroq, menimcha baribir Mythic Forge'dagi anchagina zo'rroq. Salpal o'sha mujik sifat. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Mana fikrimga qo'shilasizlarmi, yo'qmi? Kommentarda o'zlaring fikrlaring qoldiringlar. Beril skini shundan iborat. Endi esa PUBG Mobile'ga 1 aprel kuni qo'shiladigan PDP case haqida gaplashamiz. To'g'risi case udar. PDP case'ni bilasizlar, PDP bu o'sha PUBG Mobile'da o'yinchilari tomonidan chizilgan, ya'ni havaskor dizaynerlar tomonidan chizilgan skillarda o'yinga qo'shilishi. Bunaqa televizor kallali personajga juda ham yaxshi turadi, ya'ni yaltira bunaqa skin qo'shlar ekan PDP da juda ham zo'r mifik. Mana qiz bola personajga chotki turadi, mana ko'rishlar mumkin. Mumiyadan ham chiroyliroq va yopish turar ekan va uni yetti mumiyaga o'xshash qanaqadir İnali manaqa tikilgan skin ham qo'shilarkan, buni ham o'sha o'yinchilar yasagan. Ko'rinishi yomon emas. Gap yo'q, chiroyli yasashgan va AVM quroliga ham Mephitsga mana shunaqa skinni qo'lga kirita olamiz, AVMga ham chotki qilib yasab qo'yishgan. Xullas 1 aprel kuni mana shu yashik qo'shilganda opingiz qilamiz agar pulimiz bo'lsa va mana shu Mephitsga qizchani kostyumini olishga harakat qilamiz. Xullas shu bilan biz videomiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, videomiz sizlarga yetarli darajada foydali bo'ldi. Videomuz yoqdi. Agar yoqqan bo'lsa like bosinglar, yoqmagan bo'lsa dislike bosinglar va nimaga yoqmaganini kommentarda yozib qoldiringlar. Keyingi videolarda bu xatolarni tuzatishga harakat qilamiz va kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Agarda obuna bo'lgan bo'lsangiz, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Bilaman, kimdadir yoqmagan bo'ladi, yoqib qo'ysangiz yangi videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. O'zi kam-kam video chiqyapti. Shunaqa ba'zida haftada bir marta video chiqarishga harakat qilyapman. Bitta chiqarsam ham zo'r video chiqarishga harakat qilyapman. Tez orada zo'r kontentlar sizlar kutyapti. Yangilik ham emas, open case ham emas. Qiziq-qiziq o'sha zerikkanda tomosha qilib informatsiya oladigan zo'r kontentlar tayyorlab qo'yganman. Ularni ham tez orada joylayman. Kutinglar. Qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar. Sizlar bilan Sardorgan kanali bo'ldi. Hammaga omad, doimo birinchi o'rinda bo'linglar.